Munisa Rizayeva oilaviy og'ir ahvolda ekanligini ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda xonanda Munisa Rizayevaning oilaviy koronavirusga chalinib, shifoxonaga tushishgani ma'lum qilindi. Shifoxonadan tasvirga olingan videoda xonandaning aytishicha uning onasi va otasi juda ham og'ir ahvolda. O'zi ham pnevmoniyaga chalinib, shifoxonada tomchi qonlar olayotganini bildirgan. Uyda o'tiringlar, o'zingizlarni, uydagilarni asranglar. Koronavirus haqiqatda bor, ishoninglar, deydi Munisa Rizayeva muxlislari bilan bo'lgan video muloqotda. Onam juda ham og'ir, adam juda ham og'ir. O'zingizlarni asranglar, uydagilarni ham asranglar. Menda bu koronavirus realni bor ekan, realni bor, ishoninglar, ishoninglar. 1-sentyabrdan Toshkentdan Rossiyaga doimiy aviareyslar tiklanadi. 2020-yilning 1-sentyabrdan boshlab Toshkentdan Rossiya Federatsiyasining turli shaharlariga doimiy aviareyslar tiklanadi. Bu haqda Rossiya aviakompaniyasi ma'lum qildi. Xususan Toshkent va Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Qozon, Vladivostok shaharlari o'rtasida aviaparvozlar tiklanadi. Hozirgi kunda aviakompaniya saytida 1-sentyabrdan 30-sentyabrgacha reyslar jadvali e'lon qilingan. Bosh prokurorning sobiq o'rinbosari koronavirusdan vafot etdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining sobiq o'rinbosari Hakimboy Halimov 66 yoshida omonatini topshirdi. U koronavirusdan vafot etgani aytilmoqda. Qoraqalpog'iston prokuratura organlarida samarali mehnat qilgan Halimov bir necha yil bosh prokuror o'rinbosari lavozimida ham ishlagan. Faoliyati davomida 3-chi darajali davlat adliya maslahatchisi rutbasiga munosib ko'rilgan Halimov 2017 yildan 2019 yilgacha O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'istondagi Xalq qabulxonasi mudiri vazifasini ado etgan. 2019 yildan Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasida bo'lim boshliq bo'lib ishlab kelayotgan edi. Xitoy AQShning talabiga javob qaytardi. AQSh Xitoyga Xyuston shahridagi bosh konsulxonasini yopish uchun 3 kun muhlat bergani xabar qilingan edi. Xitoy tomoni Amerikaning ushbu talabiga munosabat bildirib, bunga keskin chora ko'rish bilan tahdid qildi. Xitoy Xalq Respublikasi AQShning talabiga javoban Uxandagi Amerika konsulxonasini yopmoqchi. Xitoy tashqi ishlar vazirligi vakili Van Wenbin Xyustondagi konsulxonani bir tomonlama qisqa vaqtda yopish AQShning Xitoyga qarshi so'nggi harakatlarini mislsiz darajada avj oldirishdir deya baholadi. Shuni alohida qayd etish kerakki, AQSh-Xitoy munosabatlari so'nggi vaqtlarda keskinlashgan. Bunga koronavirus infeksiyasining keng tarqalib ketishi ham sabab bo'ldi. Bundan tashqari, Xitoyning Gonkong muxtoriyati xavfsizligi to'g'risidagi qonuni ham munosabatlarning ortga ketishiga sabab bo'ldi. 21 yulda esa AQSh-Xitoyni tiyib turish uchun xalqaro koalitsiya tuzish taklifini ilgari surgandi. Ijobiy rekord natija qayd etildi. 2020 yil 22 iyul 23:30 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 18379 nafarni tashkil etdi. Sog'liqni saqlash vazirligi xabariga ko'ra, yangi kasallanish holatlarining 47 nafari Buxoro viloyatida, 8 nafari Samarqand viloyatida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. E'tiborli jihati Toshkent shahridagi tibbiyot muassasalarida 102 nafar, Andijon viloyatida 112 nafar, Namangan viloyatida 61 nafar, Qashqadaryo viloyatida 31 nafar, Surxondaryoda 15 nafar, Farg'onada 14 nafar, Sirdaryoda 9 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasida 4 nafar hamda Jizzax viloyatida 3 nafar, jami rekord daraja 351 nafar bemor tuzaldi. Shunday qilib yurtimizda 9872 nafar koronavirus infeksiyasiga chalingan fuqarolar sog'aygan. Hozirda mamlakatimizda 8409 nafar bemorga shifokorlarimiz tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilyapti. Koreyadan O'zbekistonga insonparvarlik yordami keldi. 22 yul kuni Koreya Respublikasi hukumati taqdim etgan va O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi uchun mo'ljallangan insonparvarlik yordamining ikkinchi qismi ortilgan aviakompaniya samolyoti Toshkent vaqti bilan soat 15:10 da O'zbekistonga keldi.
Janubiy Koreyaning O'zbekistondagi elchixonasi ma'lumotiga ko'ra 144 ming dona tibbiy niqobdan iborat insonparvarlik yordamining birinchi jo'natmasi joriy yilning 10-iyul kuni yetkazib berilgan edi. Hozirgi ko'mak yukida 206 ming dona shu kabi tibbiy niqoblar mavjud. Ta'kidlash joiz, koronavirus infeksiyasining O'zbekistonda tarqalishining dastlabki kunlaridan boshlab Koreya Respublikasi O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimiga doimiy ravishda texnik va maslahat yordamini ko'rsatib kelmoqda. Xususan koronavirus tarqalishining dastlabki bosqichida professorlar Soy Chi Uk va Yun Sing Ju maslahatchi sifatida O'zbekistonda bo'lib, mahalliy mutaxassislarga kasallikka qarshi kurashda yordam berdi. Aprel oyi oxirlarida mamlakatga qiymat 250 ming AQSh dollariga teng bo'lgan diagnostika to'plamlari taqdim etildi. Bundan tashqari Koreya Respublikasining elchixonasi, Xalqaro hamkorlik agentligi, Xalqaro sog'liqni saqlash va tibbiyot jamg'armasi, Suv korporatsiyasi, Yer va uy-joy korporatsiyasi ijtimoiy himoyaga muhtoj guruhlarga yordam ko'rsatdi. Janubiy Koreya kompaniyalari ham bu jarayonda o'zlarining munosib hissalarini qo'shdi. Ikki mamlakat o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik bundan keyin ham o'zaro yordam va hamkorlikni yanada mustahkamlashga imkon beradi deya qayd etiladi Koreya Respublikasining Toshkentdagi elchixonasi xabarida. 1 avgustdan qator soliq imtiyozlari bekor qilinadi. O'zbekiston prezidentining 2020 yil 8-iyuldagi farmoni bilan tegishli o'zgartirishlar kiritilishi nazarda tutilgan. Xususan 2020 yil 1 avgustdan boshlab dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki rezidentlari dividendlarni chet el valyutasida to'lash huquqidan mahrum etiladi. Eslatib o'tamiz, mazkur preferensiya 2019 yil dekabrda tugatilgan Mirzo Ulug'bek innovatsion senter rezidentlariga taqdim etilgan. Keyinroq texnopark rezidentlariga nisbatan tatbiq etilgan edi. Chetdan jalb etiladigan xorijiy mutaxassislarga chet el valyutasida haq to'laydigan tashkilotlar mablag'larini ularning xorijdagi hisob varaqlariga o'tkazishlari kerak. Eslatib o'tamiz, prezidentning turli qarorlari bilan quyidagilarga ana shunday huquq berilgan. Kompaniyalar: LG O'zbekiston qo'shma korxonasi, O'zbek gidroenergo aksiyadorlik jamiyati, Paxtakor futbol klubi mas'uliyati cheklangan jamiyati va O'zbekiston tarixi telekanaliga. Ilmiy ma'rifiy tashkilotlar, mamlakat oliy ta'lim muassasalari, pedagog kadrlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha soha markazlari, O'zbekiston Yaponiya yoshlar innovatsiya markazi va o'quv amaliy to'qimachilik texnoparkiga. Davlat muassasalari, axborot kommunikatsiyalar vazirligi, adliya vazirligi, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, energetika, transport vazirliklari, investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, qishloq xo'jaligi vazirligi, davlat veterinariya qo'mitasi, intellektual mulk agentligi, o'z standart va raqamli ishonch jamg'armasiga. Bunda ular chetdan jalb etiladigan xorijliklar o'z xohishlariga ko'ra so'mda haq to'lanishiga rozilik bildirishlari mumkin. Mijozlarning talabnomalari bo'yicha banklar tomonidan sotib olingan va 15 ish kuni mobaynida foydalanilmagan xorijiy valyutani so'zsiz qayta sotish haqidagi talab bekor qilinadi. Endi tez yordamga yo'l berib, qoida buzgan haydovchilar jarimaga tortilmaydi. Avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzolagan edi. Qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 17-moddasi 6-qismi bilan to'ldirildi. Unga ko'ra, tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchani yoqqan holda hamda maxsus tovushli signallar bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga yo'l bergan haydovchilar tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklar foto va video qayd etish maxsus texnik vositalar orqali qayd etilgan taqdirda haydovchilarning ma'muriy huquqbuzarligi oxirgi zarurat holatida sodir etilgan deb topiladi va ma'muriy ish tugatiladi. Ayrim dorilarni retseptsiz sotganlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilandi. Kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarini retseptsiz sotganlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilandi. Tegishli norma O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun bilan jinoyat kodeksiga kiritildi. Qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks hamda jinoyat kodeksining sifatsiz yoki qalbakilashtirilgan dori vositalari aylanishi bilan bog'liq noqonuniy harakatlar uchun javobgarlik ko'rsatilgan moddalarga tegishli qo'shimchalar kiritildi. Xususan jinoyat kodeksining 186-moddasiga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi moddalar mavjud bo'lgan dori vositalarini retsept bo'yicha chakana realizatsiya qilish tartibini buzganlik uchun alohida javobgarlik belgilandi. Ushbu harakatni ma'muriy jazo qo'llanilganidan keyin sodir etganlik uchun aybdor 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Mazkur o'zgartirishlar qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach amalga kiritiladi.
O'lim xavfini oshirishi mumkin. O'zbekistonda gidroksixloroxin davolash protokolidan chiqarildi. Tez yordam ko'rsatuvida innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasi vakili Klara Yodgorova gidroksixloroxin dorisining zarari haqida gapirib o'tdi. Pandemiya avvalida koronavirusni davolash uchun aniq dori vositasi yo'q edi. Shunda xloroxin, gidroksixloroxin, azitromitsin kabilarni qo'llash boshlandi. O'rganishlar natijasida olimlar bu dorilarning nafaqat samara bermasligi, balki bemorlarda o'lim xavfini oshirishi mumkinligini aniqlashdi. O'zbekistonda 13-iyul kuni Sog'liqni saqlash vaziri buyrug'i bilan tasdiqlanib chop etilgan qo'llanmada gidroksixloroxin olib tashlangan. Ko'rsatuvda ushbu dori oxirgi davolash qo'llanmasdan chiqarib tashlangan bo'lsa-da, uyda davolanayotgan bemorlarga tarqatilishi kutilayotgan dorilar to'plamiga kiritilganligicha qolayotgani aytilmoqda. O'zbekistonda barcha tibbiyot muassasalari, Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi shifoxonalar ham, xususiy shifoxonalar ham oxirgi tasdiqlangan davolash qo'llanmasiga rioya qilgan holda ish ko'rishi shart. O'ylaymanki, respublika maxsus komissiyasi yangi qo'llanmaga asosan bepul tarqatiladigan dorilar to'plamini qayta ko'rib chiqib, bu dorini tarqatishni to'xtatadi, deydi Klara Yodgorova. Mana har dam hayron etib bulbuldayin giryon o'ziga ip ko'rmas olqish duoni chorasiz qolganda eslar davlat qushi qo'nsa boshinga sheriklar topilar oshinga kimsa oyi uchun qildi ayolsaniki ayrollar bu hayotning lazzati sog'liqdadir yolg'izlikda ranging so'lar jigar bag'rim qonadolar man bugun yetarman ashqim yo'lina Yura yuzim mahi Cismi canım mandı hı Zarı sakimi bile Bu devlet geldi sultanım Gımaksız Düşme tünükün ünüste Zimu ikram